सुन बाबुल, एक था बुल, एक थी बुलबुल, बुलबुल बोली सुन बाबुल, दिल में है प्यार तेरा, होठों पे गितवा। Oy Raj, bir gap aytsam maylimi? Ayt. Bu erkaklarni kiyimi yo'qmidi? Hech kim hozir kelib turib ayollarni kiyimini kiyib olibsan demaydi. Oy Raj, dadam baribir senga bermaydi. Dadang berishi shart emas. Onang bersa bo'ldi. Nima deyapsan, ha? Rozichilikda aytyapman, seni menga berishini. Dadam. Nima qilyapsan, ha? Montajyor qiynalmasin deyapman. Qo'rqma, orqamga bekin. Men bu Ranbir Magic Skin'i hamma kirdikorlarini bilaman. Qaydan bilasan? Sinfdoshim bo'lgandan keyin bilaman-da. Nima ayollarnikini kiyib olding? Raj, yalang oyoq. Nima sen meni pulim yo'qligi uchun yalang oyoq deyapsanmi? Voy tentak, oyog'ingga narsa kiyib ol, shamollatib qo'yasan. Oshinikidiki, jo'shinikidiki. Vala? Nima deyapsiz? Oshimni yeding, go'shimni yeding, tuzimni yeb, tuzimga tupuryapsanmi bola? Pyaraka zindagi, merekindagi, kartaxi. Nima deyapsiz? Kartangda puling bormi? Qizimni sevishingni qanaqa qilib isbotlaysan? Toshkent Citydan 2 xonali uy olib beraman. Undan ko'ra oyog'ingga 2 xonali tapichka olib ol. Qizimni sevasanmi? Ha, sevaman. Qizimchi? Ovqatdan keyin ha. Qizim seniki bo'lishini xohlasang, sen bilan raqs battle qilamiz. Ey, orqamdan qaytarlaring. Bo'ldi, stop. Sen bilan jang qilamiz. Ya! Davomi keyingi qismda.